5 yil muqaddam Jizzaxda 2 avtomobil zavodi paydo bo'ladi desa bironta odam ishonmas. Jizzax shahrida xitoylik hamkorlar bilan BYD zavodida elektromobil va gibrid avtomobillar ishlab chiqarishni boshladi. Bu yilda o'zida 50 ming dona yengil avtomobillar ishlab chiqariladi. Kelgusi yil 100 dan oshadi. 2027 yil 200 ming, 2029 yil 350 ming va 2030 yilga borib 500 mingta elektromobil gibrid mashinalar chiqaradigan zavod bo'ladi. Hamma qilgan ishlarimiz niyatimizga bog'liq. Niyatimiz to'g'ri, niyatimiz xalqimizga xizmat qilish, janajon vatanimizda xalqimizni rozi qilish va inson qadrini ulug'lash. Biz sanoat tarmog'ini zominning iqtisodiy gullab yashnashi va tumandagi 180 mingdan ortiq aholi turmush darajasini oshiradigan lokomotivga aylantirish niyatida biz. Jannat makon mamlakatimizning gavhari, servuqor tog'lar, yam yashil o'rmonlar, xalqparvar va olijanob insonlar yurti bo'lmuş betakror zomin bugun katta san'at bayramiga mezbonlik qilmoqda. Maqom umumbashariy tuyg'ularini avj pardalarida tarannum etadigan nodir san'at turi sifatida ham biz uchun g'oyat qadrlidir. O'zida musiqa, she'riyat va raqs san'atini ajoyib tarzda uyg'un etgan yuksak tafakkur va insoniy kamolat qomusidir.